Kech qolding. Ustoz tanaffusga chiqmaysan dedi. Hojatga deb bahona qildim. La, endi meni o'ldiradi. Ha, tamomsan. So'ragan narsamni olib kelmagan bo'lsang. Ha, mana. Bildirma. Di, o'zi o'xshaydimi? Nazorat og'zaki-yu. Statistika bo'yicha nazorat ishini bajara olmasligi imkoni 0% ga teng. Lekin men bilan ekansan. Shunchaki buni qulog'ingga taq va soching bilan yashir. Bu qanday ishlaydi? Meni eshityapsanmi? Mhm. Aytaylik, 7-savol. Energiyani ta'rifi. Orqamdan qaytar. Energiya. Energiya bu jism va tizimning ma'lum ishni bajarish qobiliyatini ifodalovchi fizik kattalikdir. Uzuklar hukmdori. Oo. Ketdik. Energiya atamasini fizikaga olim Tomas Yung yoki Yang kiritgan, kim tarjima qilganiga qarab. O'xshayapti. Aqlli ekanman a? Mana va rasvo meni chiqarib qo'yaymi? Mana bu ahmoqdan ko'ra. O'sha seni buzuq repi rasvo, tentak gorilla. Ha, va bu ahmoq meni.